Assalomu alaykum. Zubr 1105 mini traktorlarimiz kelgan, yangi partiyalar, ko'rishingiz mumkin. Oldindan, videoni oldindan narxlarini aytib o'tamiz, cho'zib yo aytmasdan o'tirmaymiz. Narxlari: 2100 dollarlik varianti bor, 2150 dollarlik varianti bor. 2100 dollarlik mana shu traktorimiz bo'ladi. Faqat balonida, razmerida farq qiladi. Mana bu baloni, orqa baloni 6,5 ga 16 bo'ladi. Oldi baloni 500 ga 12. Buni, 2150 dollarlik traktorimizni baloni 600 ga 12, 7,5 ga 16 bo'ladi. Endi 1105imizdan boshlaydigan bo'lsak, qo'shimcha dinamli bo'ladi. LED faralar bilan jihozlangan, плюс поворотник lar bilan jihozlangan. Так, распределитель larga keladigan bo'lsak, распределитель lari ikkitali распределитель bo'ladi, bemalol ko'rishingiz mumkin. Orqa silinderga, ikkinchisida жатка o'rnatadigan bo'lsangiz, silindrlik narsa o'rnatadigan bo'lsangiz, bemalol ulab ishlatsa bo'ladi. Mana bu orqa silindrini yechmasdan turib. Блокировка lari bor, пониженный, повышенный скорость lari bo'ladi. Пониженный, повышенный скорость bilan общий sakkizta скорость bo'ladi задний bilan. Xo'p, bloklarga o'yib yozilgan bo'ladi. 1105 deb bloklarga o'yib yozilgan и головка largacha o'yib yozilgan 1105 deb. Moy datchik, akkumulyator voltini ko'rsatib turadigan и моточас ini ko'rsatib turadigan datchiklar bilan jihozlangan и suv datchiklari bilan jihozlangan. Narxi 2100 dollarga 2150 dollar, komplektida ikki korpus plugi, frezasi bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Yangi partiya yuklarimiz kelgan, soni cheklanmagan. Mana bu yoqda pluglarimiz hammasi taxlanib turibdi, korobkalari taxlangan holatda. Xo'p, 2150 dollarlik traktorimiz, ko'rishingiz mumkin, balon razmerlari 7,5 ga 16, oldi baloni 600 ga 12 bo'ladi. Skladimiz Toshkentda, Sobir Rahim, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93 204 41 00.